Akalar, Damasni yomonidaman. Навороtiga e'tibor berasiz. Grand Zero 16 santimetr мощный qilib установка qilingan kolonkalar, пищалкаlar, salon перетяжка, rul анатомия, перетяжкasi bilan Malibu сиденье Damasda, akalar. Shunaqasini ko'rganmiz. Damasda Malibu сиденье. Shunaqa chiroyli перетяжка qilingan salon, e'tibor bering. Damas Karizeriya P01 430 dollar, 450 dollar atrofida turadi. Akustika вообще мощный qilingan mashinaga Malibu barlar установка qilingan. Orqa tarafda перетяжкалari и mazza qiladigan joyi mana shu сабвуферida bo'ladi. E'tibor bering, Damasga qanaqa скромный qilib. Xullas, ayalinmagan. Pul qanaqa tiqish kerak bo'lsa, нормальный mehr berilgan и скромный qilingan mashina. Hech qanaqa лишний narsa yo'q, потолоклarigacha необычный rangda qilingan. Xullas, Damas bor akalarga bu uyda jo'natinglar, maza qilib ko'rishsin. И adashmasam, bu mashina bitta laykka arziydi, do'stlar.